Assalomu alaykum. Hurmatli qadrdonlar, Amerikadagi o'zbeklar va Amerikadagi vatandoshlar. Sohibjon aka, xush kelibsiz Amerikaga. Va alaykum assalom Azizbek. Yaxshimisiz aka? Charchamasdan. Mana xudo xolasa bugun kelganingizga 18 kun bo'ldi. 18 kun bo'ldi. Qalay endi? Moslashishlar yaxshimi? Ha, sekin-sekin o'rganyapmiz endi. Aka, suhbatimiz davomida shu noldan mana shu bugun kelgan 18 kuningizgacha bo'lgan suhbatni intervyu olib boramiz, xudo xolasa. Yaxshi. Inshaalloh. Sizga birinchi suhbatlarim shundan iboratki, O'zbekistonda yurgan paytingizda Amerika sehrli yurt haqida qanday eshitib, bu oldindan orzular bo'lganmi, niyatlar bo'lganmi? Shu haqida ozgina gaplashsak. Endi menga 2022-yilgacha Amerika haqida menda hech qanaqa tushuncha bo'lmagan. 2022-yil rosa animal sovuq bo'lgan bizda O'zbekistonda. Shunda bir oycha dam bo'lib qolgan biz. Sovuqni evaziga uyda bir oy qolgansiz. Uyda ishimiz to'xtab, gaz svetlar muammo bo'lib, nimada o'zim ustaligim uchun obyekt gaz svet yo'q. Uyda dam olib qolganmiz. Shunda YouTube kanalida Amerikadagi o'zbeklar kanali degan YouTube kanali bor ekan. Shu kanaldan hali Ahrorov Abdug'ofurni videosini ko'rib qoldim. Abdug'ofur akani. Abdug'ofurda. Traktorda bir haftada 9000 deb yozib qo'ygan ekan. Hali bir haftada 9000 topib, u 9000 ni nimalarga rasxod qilgan, nech pul o'ziga qolgan, shu haqida video chiqargan edi ekan. Shuni tasodifan shu YouTube kanalida nima qilyapti eshitib qolib, bu hali Shevasdan tanib qoldim. Andijon Shevasi. Andijon Shevasi degan ekan, andijonlik bolaga o'xshab Sheva andijonchada ko'rib, boshdan oxirigacha ko'rdim. Shun bilan keyin menda qiziqish paydo bo'ldi. Amerikaga bo'lgan qiziqish, demak, hamma borsa bo'lar ekan bu yerga, eplansa bo'ladigan joy ekan borsa. Faqat buning uchun harakat qilish kerak ekan dedimda, 1 yil o'rgandim, qanday boriladi, nima qilinadi. 1 yil o'rgandim. Green Card'da qanday o'ynaladi? Green Card haqida batafsil 1 yil o'rganib turib, 1 yildan keyin Allohga tavakkal qilib o'ynadinglar. O'ynadik oilaviy. Abdug'ofur aka shu kishi o'ylab berdilar. Abdug'ofurni firmasida o'ynadik. Shu Andijonda Dilmurodjon degan ukamiz bor. Shu bola to'ldirib beryapti. U bolaga o'ziga ham chiqib qoldi. Yaqinda keladi. Xudo xolasa Green Card oldi. U bolaning Green Card tasdiqlandi. Biz eshitgan xabarlar shu. O'zi yaqinda viza oldi. Xudo xolasa 15-kuni keladi. Inshaalloh. O'sha paytda shu Green Card haqida ma'lumotga ega bo'ldingiz, Green Cardda o'ynadingiz va Green Cardni yutib oldingiz. Yutib oldim. Endi Green Carddan keyingi bo'lgan jarayonlar haqida ozgina gapirib bersangiz. Green Cardni yutgan paytimiz, endi biz uyda ota bola, katta o'g'lim ikkovimiz bo'lganmiz. Uydagilar mehmonga ketishgan edi, mehmondorchilikda edi. Biz Abdug'ofur haligi to'g'ridan-to'g'ri efir qilyapti nimaga? Shu haligi yutuq chiqqanlarni bilan suhbat qilaman deb. 4-may kuni edi. 4-may kuni. 2024-yil 4-may kuni soat uje 9 ga yaqinlashyapti, kechki 9 ga yaqinlashyapti. Men shu yerda Abdug'ofurni to'g'ridan-to'g'ri efirini ko'rib turuvdim. Uje 9 bo'ldi. Darrov anaqa saytga kirib, bir marta ko'rsak, bizga bilinmadi yutuq chiqqani. Yutganinglar bilmadinglar. Bilmadik. Men o'zimda qanaqadir bir xatolik bo'ldi, yo bir sayt qatish bo'ldim, tushunmadik. Keyin ayolimnikini tekshiruvdik, hali yutuq not deb chiqdi, yo'q deb chiqdi. Yutuq yo'q deb. Keyin jiyanimniki bordi, u jiyanni tekshirdik. Ulardan ham yutuq chiqmadi. Keyin meni yana bitta tekshiruvdik, yutuq chiqib qoldi. Allohning berganida nasib, xursandchilik. O'g'lim, dada dedi, o'g'lim ko'ryapti. Bu dedi, bunda boshqacha chiqdi-ya, shu yutuqmikin dedi. Keyin qarasak, shu yutuqni yutgan ekanmiz. Endi hayajonlar afshi bo'lgan bo'lsa kerak. Endi
haligi ota bola bir-birimizni tabrikladik. Endi hali shu endi haligi unaqa jali nima bo'lib ketmadi, lekin shu ota bola haligi Xudoga shukr mana yaxshi niyatda o'ynagan ekanmiz. Allohim nasib qilsa shu yillarga ham rizqimizni terib kelamiz deb. Sohibjon aka, yoshingiz aka sizni Xudo xolasa 48 yoshda. 48 yoshda. 48 yoshda mana sizni yoshingizga keladigan bo'lsak, bu yoshda green cardga yutib kelish bu birinchi hozirgi O'zbekistonda davom etayotgan ishingizdan hamma narsani tashlab Amerikaga kelish ham hammani qo'lidan kelaveradigan narsa emas-da bu narsa. Chunki o'rtada baribir yosh kattaligi bor. Kelib har kimni ham qo'lidan kelmaydi. Bu demoqchi bo'lganim. Sizda ham o'zingizda ham hislar bo'lgandir shu tavakkal qilaman, nima bo'ladi bu yosh bilan borib Amerikada ishlash bir xayollar o'tgandir. Bu endi hamma insonda bo'lsa kerak. Yana bilmadimi? Menda lekin o'tdi bu narsa. Chunki O'zbekistonda mana Andijonda ko'pchilik meni taniydi. Ancha o'zimizga yarasha ishimiz bor edi. Yaxshi daromadli ishda ishlardik. Usta edim men. Nima ustachilik qilardingiz aka? Santexnika sohasi. Santexnika sohasi bo'yicha. Shunaqa santexnika kafil ishlari qilardik. Yaxshi ishimiz yaxshi edi, Xudoga shukr. Biz ishimdan nolimaymiz. Hamma yo'q alhamdulillah yaxshi yashayotgan edi, hamma yo'q zo'r edi. Endi rizqingiz qayerda bo'lsa, shu yerda bo'lasiz. Bo'lasiz ekan, shu yerga borasiz ekan. Endi rizqimiz shu Amerikada ekan, shu yoqqa kelibmiz mana. Ha, inshaalloh. Zo'r aka. Shu green cardda yutganingizdan keyingi jarayonlar nimalar qilishni boshladingiz, nimalarga e'tibor berdingiz? Bu savolim shundan iboratki, ham savol, ham qolganlari uchun bir darslik bo'lsin. Qilinadigan ishlar haqida bir ma'lumot bo'ladi. Vatandoshlarimizga bir foydali suhbat bo'ladi degan umiddaman. O'shanga shu savollarni sizga berganim sababi shu. Jarayonlar haqida bir to'liqroq ma'lumotlar bersangiz, bu green card yutgandan keyin nima qilish kerak, u raqamlari, hamma narsa haqida bir o'zingiz gapirib bersangiz. Green card yutgandan keyin birinchi endi bu yerda endi yutganingizdan keyin bilasizki, case nomer bo'lar ekan. Case nomerga qaraysiz. Tartib raqam. Tartib raqam. Tartib raqam meni o'zimni tajribamdan kelib chiqib aytaman. Men buni aniq shunday deb aytmayman, lekin o'zimni tajribam, bu o'zim fikrimni aytaman. 11,000 ni pastida bo'lsa 11,000. Raqam 11,000 ni pastida bo'lsa harakat qilsa bo'ladigan ekan. Bizniki mana 3,800 edi. 11,000 ni pasti 11,000 gacha bo'lgan odam suhbatga kirar ekan. Endi 11,000 dan yuqorilari boshqa davlatlarga ko'chirib ham kirib kelishyapti. Uni ham iloji bor ekan. Uni ham qilsa bo'lar ekan. Endi avvalo rizq. Endi green cardni yutgandan keyin nima qilishga keladigan bo'lsak, birinchi o'rinda qilinadigan ish to'ldirgan paytingizda, masalan, kollejni bitirganman deb yozdirgan bo'lsangiz, kollejni diplomingizni tayyorlab qo'yishingiz kerak. Kollejda bitirganlik haqida, texnikum bo'lsa texnikum, institut bo'lsa institut, 11-sinf guvohnomasi bo'lsa 11-sinf guvohnomasi. O'zi qaysini belgilangan bo'lsa, green cardda to'ldirayotgani belgilanadi. Qaysi belgilangan bo'lsa, shu hujjat, shu diplom bo'lishi kerak. Shu narsaga e'tibor berish kerak. Green cardda o'ynayotganda, green cardda o'ynagandan keyin ham shunga yaxshi e'tiborli bo'lish kerak ekan. Keyin darrov masalan mana nima chet elga chiqish pasportini, guvohnomasini ham o'sha olib, shu diplomini olib, DS'ini to'ldirib qo'ysa, bo'ldi. Bu yog'i endi oktyabrda kutadi. Oktyabr oyini kutadi. Oktyabr oyini kutadi. Shu asosan u diplom faqat suhbatga kirayotganda kerak bo'ladi. Suhbatga kirguncha misol yo'qolgan bo'lsa, masalan, yo'qolgan bo'lsa, hali MyGov'ga kirib bir MyGov'dan olsa ham bo'lar ekan. Mana men o'zim MyGov'dan oldim. O'zim hujjatim yo'qolib qolganligi uchun arxivdan olib berishadi. 11-sinf attestat, 9-sinf
shogirdnomamni men Maygovdan oldim. Bizim yo'qolgani uchun Maygovda bor edi ekan. Men u vaqtda men ham bilmardim. Bir shuni tushunadigan bir tanishim Maygov siz dedi ID kartangiz bor ekan Maygovga kirib deb Maygov ochib shu Maygovdan berdi menga o'zimga. Shunaqa. Shu asosan kerak bo'ladigan narsa shu narsa. Bulardan keyingi holatlar oktyabr oyi kelgan paytda case nomeringiz yetib, ya'ni tartib raqamingiz kelganda sizga qo'ng'iroq yoki mail orqali xabar keldimi? Email orqali nima kelar ekan? Sizga Suhbat kuni belgilangani haqida xabar kelar ekan. Endi buni siz email kirgizgan bo'lsangiz sizga keladi. Yoki bironta firmada qilayotgan bo'lsangiz hujjatingizni firma orqali bilasiz. U firmadaglar sizga mana kungi suhbat belgilandi. Sizga mana kunga metko'rik belgilandi deb turib, metko'rikni suhbatni kunini aytadi. Metko'rikni kuni aytilganda, keyin siz oilaviy tarzda, ya'ni oilani birgalikda o'sha metko'rik aytilgan joyga borib, aytilgan adres bo'yicha o'sha metko'rikdan o'tasiz, to'g'rimi? Shunaqa, metko'rikdan o'tasiz. Uni o'ziga yarasha to'lovlari bor ekan, yoshga qarab ekan bu ham. Bizning oilada mana biz 4 ta farzandim bilan 6 kishi metko'rikdan o'tdik. 2 ta farzandimga igna testiki bo'ldi. Qolgan hammamizniki o'zi nimasiga qarab turib, $180 $265 anaqasiga qarab, yoshiga qarab opredilyatsiya qiladi. Shunaqa bo'lar ekan. Biz $1300 metko'rikka ketgan bo'lsa, $1700 metko'rik, keyin vaksina ham olasiz dedi. Metko'rikka borganingizda vaksina yozib beradi. $1700 ketdi bizga. Sizlarga 1700 atrofida ketdi. Shunaqa. Endi bu metko'rikka $1700 ketgandan keyin o'sha keyingi jarayonga o'tsak, elchixona to'lovlari. Metko'rikdan o'tganingizdan keyin sizga suhbat kuni belgilanadi. Suhbat kuni belgilangandan keyin suhbatdan bir kun oldin borib firmadagilar o'zi qanaqa suhbat bo'ladi, shu haqida ozgina sizga tushuncha berar ekan. Suhbatga tayyorlaydi ekan endi. Suhbat qanday, sizda masalan suhbat qanday bo'lib o'tdi? Va nimalarga e'tibor berish kerak, bu elchixonada bir haligi xato qilmaslik uchun inson qandaydir bir qoidalari bo'lsa kerak, o'shalar haqida ozgina gapirib bersangiz. Hozir suhbat bizda mana o'zi asosan suhbat dushanba, payshanba kuni bo'lar ekan. Bizniki juma kuni bo'lgan suhbat. Sababi bizni suhbatimiz 10 kun oldiga siljigan. 10 kun oldiga, ya'ni yaqinlashgan 10 kun. Biz suhbat bo'ladigan kun profilaktika kuni ekan elchixonada, shuning uchun bizga 10 kun oldiga siljigan. Bu sizlarning baxtinglar-a? Bizi foydamizga bo'ldi. Yana ham haligi suhbat yana ham tezroq bo'ldi. Endi suhbatga kiradigan payt biz soat 1 ga edi. Juma kunligi bo'lgandan endi 1 da mana bizda bilasizlar juma namozi payti bo'ladi. Shu paytda biz endi suhbatga kiradigan bo'lib 12:30 da nimaga kirib ketganimizda elchixonadagilar o'sha juma namoziga ketgan, undan nari obed qilib kelguncha bir 2:30 bo'lar ekan. Men buni aytishimdan sabab baligi nimada hozirgi shunaqa tartib bo'lib qolgan ekanki, suhbatga kirmoqchi bo'lganlar elektron navbatga yozdirib qo'yish kerak ekan. Elektron navbatga yozdirib. Suhbatga belgilangan kuniga kirishiga yozdirib qo'yish kerak ekan. Eshigiga kirayotgan yeringizda o'sha bu yerda sizni nimadan tekshirar ekan, pasportlarni bersangiz, sizlar ro'yxatda yo'q ekansizlar deb kirgizmaydi ekan. Bizni kirgizmadi. Sizlarda ro'yxatda bo'lmaganligi uchun kirgizmadi. Bizni asli ro'yxatga qo'shishmagan edi ekan. Shuning uchun kirgizmadi. O'sha kuni kira olmadinglarmi yoki? Yo'q, shu paytga kirdik o'sha kuni. Faqat kech qolib biz oxirida kirdik. Shunday bo'ldiki, men darrov ro'yxatga qo'ydirib kelaman deb borsam, men haligi obedga juma namozi ketib qoldi deganimning sababini aytyapman. Ular men shunaqa ro'yxatga qo'ydirgani borganimda ular ketgan, firmadagilar hamma yo'q bekik obedda menga endi 20 minut vaqt bergan. 20 minut ichida to'ldirishingiz kerak. Navbat olishingiz kerak. Navbatga yozdirib kelishim kerak men elektron. Endi hech kim yo'q.
endi u yoqqa o'tyapman, bu yoqqa o'tyapman, hech qayerda nima qilishni bilmayman. Bilmaysiz, ha. Shu payt endi bir ozgina tushkunlikka tushdim. Ha. Endi bizni Bo'ladigani shu ekan bizda. shu oxiri shu ekan mana endi. Ha. Endi nasib qilsaganda bizga degan bir haligi ozgina shunaqalar ham bo'ldida. Keyin agarda bizni shu yerda rizqimiz bo'lsa boramiz, rizqimiz bo'lsa bormaymiz. Biz taqdirga tavakkal qilganmiz, taqdirga iymon keltirgan odamlarmiz. Endi bunisiga Allohga tavakkal dedimda, shu yerda elchixonani oldida turibman. Nima elchixona firmani oldi, elchixonaga yaqin joyda edi. O'sha biz bilan suhbatga kirganlar birin-ketin chiqishni boshladi. Kimdir xursand bo'lib chiqyapti, kimdir tushkun kayfiyatda chiqyapti. O'sha bilyapman, bu green card, viza olgan, tasdiqlangan, buniki tasdiqlanmagan. Keyin deb endi shu haligilar tomosha qilib turdim, bir 2,5 bo'ldi. Firmadagilar kelishdi, o'zi biz suhbatimiz birga belgilangan aslida. Ular kelib haligi nimani yozguncha meni qo'yguncha 3 bo'lib ketdi soat. Keyin borib nimalar ko'rsatdim, o'sha eshikdagi nimalar ham elchixonani kech qoldingizmikin, kirmay qo'yaverasizmi, o'sha odam qolmadi ichkarida deb aytishdi. deb aytishyapti. Endi chunki biz 6 kishiga salkam 2000 dollar to'lov qilamiz, endi 330 dollardan. Har bir kishiga 330 dollardan to'lanar ekan. Keyin bu yoq dedim, bashir dedim, shu yergacha keldik, mayli oxirigacha borib qo'yaylik. Harakat qilib qo'yaylik oxirigacha. Nima bo'lsa bo'ldi. Nima bo'lsa bo'ldi dedik. Shunda kirdik. Kirsak, ikkita oila qolgan ekan. Bitta oila o'sha suhbatga o'tib ketgan, gaplashib suhbat qilgani. Bitta oila ichkarida haligi bu yoqda kutish zalida turibdi. Kutish zalida. Biz kirdikda, kelishimiz bilan hujjatlarimizni bitta oynaga berdik. Berish davomida yo'q, hujjatlarimizni bermayapmiz. Birinchi kiriblar har bir jon soniga pul to'ladim. Pul to'ladingiz? Pul to'ladim, ha. Pulni ham shunaqasini olib borish kerak ekanki, 2000 bizga 2000 dollar berdim. Undan menga o'zi 20 dollar qaytarib berdi. Pulni bukilmagan, bunaqa eski pul olib borish kerak emas. Yangi o'zimizni yangi yozuvsiz, chizuvsiz, tekis holatda bukilmagan yangi yillik pul olib borish. Yangi yillik, o'ta yangi pachka emas. U ham yangi pachkada ham podozrительный bo'lar ekan. Ishlangan, lekin sifatli pulni olib borsa, beli bukilmagan deydi, xuddi shu joyida. Shunaqa pul bilan borish kerak, iloji bo'lsa 500 dollar zapas olib olish kerak. Agarda o'tmay qolsa, mana onisini bering uni deb almashtirgani, zapas olgani yaxshi. Yaxshi biz olib borgan pullar o'tdi. O'sha pulni to'ladik, undan keyin nimaga bu yoqqa hujjatlarni berdik. Shuning ichida bizni kutib turinglar dedi. Hujjatlarimizni o'rganib chiqquncha biz endi bu yoqda salkam 1 soat kutib turdik. Uning ichida hali bolalarni haligi biz kelganimizda suhbat bo'layotganlar atkaza oldi. Ular haligi qandaydir anaqa bo'lib chiqdi. Juda haligi kayfiyat tushkunlik bilan chiqib ketishdi. Bitta yosh oila, bitta farzandli yosh oila kirib ketdi endi biz bu yerda kuchiz zalda turganimizda. Kirib ketishdi. Ular lekin viza olib chiqishdi, xursand. Endi ular chiqib ketgandan keyin elchixonada hech kim qolmadi. Bitta bizimiz. Sizlar o'zingizlar qoldingiz. Yagona elchiga qarshi bitta sizlar oilali askarlar. Endi nima bo'lar ekan deb turib shu yerda salkam 1 soatga yaqin kutganimizdan keyin biz 7-oynaga chaqirdi. Bordik. Raqam 7 ham juda baxtli son deyshadi. 7-oynaga o'zicha 7 ni men o'zim ham yaxshi ko'raman. Telefon nomerlarimda ham 7. Shunaqa o'zim ham 77-yil. Yillaringizdan to'g'ri kelibdi, sonlarim. O'sha 7-oynaga chaqirdi. Biz o'zbek tilini tanlaganimiz uchun yaxshi elchi o'zbek tilini bilar ekan. Bizga o'zi Amerikan fuqarosi, o'zbekcha biladi. O'zbekchani juda yaxshi bilar ekan. Shunaqa suhbat, shunaqangi qizg'in bo'ldi. Bir 15 minutdan oshiq suhbat quribmiz. Vaqt o'tganini bilmay qoldinglar. Bilmay qolibmiz hali. Samimiyatdan yaxshi. Juda hali elchiga qanday desam bo'ladi? Hali elchixonaga kirguncha odamda baribir ozgina vahima bo'ladi-yu.
Qanaqa bo'lar ekan, nima bo'lar ekan. Qolmadi vahima. Vahima qolmadi. Ozgina gaplashgandagi u odam bilan xuddi oldindan gapirib yurgandagi shunaqangi zo'r munosabatda gaplashdik. Ular shunaqangi samimiy gaplashar ekan. Psixologiya kuchli insonlarda ham. Ha, shunaqa ular juda odam bilan shunaqangi kirishib zo'r gaplashar ekan. Yaxshi kirishib ketdik. Ancha suhbat bo'ldi. Qarindosh bo'lib qoldinglar pashti. Ha, juda qarindosh bo'lib ketdik. Samimiyat yaxshi. Xursand, kulishib, bir-birimiz bilan shunaqa yaxshi suhbat zo'r bo'ldi. Xudoga shukr. Keyin sizga tasdiqlandi deb o'sha joyda aytdimi, vizangiz tasdiqlandi deb? Ha, vizangiz tasdiqlandi va viza tasdiqlangan payt farzandimcha mazasi qochib qolgan edi. Men shu farzandim bilan bo'lib qolib, tasdiqlandi degan so'zga ham unchalik e'tibor bera olmay qoldim. Chunki farzandim bilan ovora bo'lib turgan edim. Elchixonim ham hammasi joyidami, sizga doktor chaqirib beraylikmi dedi. Yo'q, suhbatni yakunlasaydi, men o'zim farzandim doktorga olib boraman desam, keyin yana bir men hozir esimda qolmabdi ba'zi bir savollari. Bitta savol edi, shu savolga javob berganimdan keyin suhbat tasdiqlandi deb menga yashil qog'ozni berdi. Men qog'ozni oldim ham, bu yerda endi o'g'lim, ikkala o'g'lim xursand. Menda bu yerda 3-o'g'limni nimasi bilan ovora bo'lib qolgan. Ovora bo'ldik. Endi shu joyda to'xtatamiz. Savolimizni eng kerakli bo'lgan savolga o'tamiz. Elchixonada qanday savollar bo'ldi? Chunki hammamiz bilamiz, elchixonadan nima tasdiqlanish olish qiyin emas. Savollarga e'tibor berib turib, o'sha qanday savollar bergan, qanday javob berish kerak bo'lgan. Elchixonadagi savollarga keladigan bo'lsa, endi hozir hammasi ham esimda emas. Esimda borini aytaman. Birinchi turmushingizmi dedi. Keyin 11-sinfdan keyin biron joyda o'qimaganmisiz dedi. Shu savollar. Endi birinchi turmushingizmi degan savolga ayolimga ham berdi, menga ham berdi u savolni. Ikkovimiz ham ha deb javob berdik. 11-sinfdan keyin boshqa joyda o'qimaganmisiz dedi. Men endi bizda oilaviy sharoitimiz, o'qishga sharoitimiz bo'lmagan. Shuning uchun biz hunarga kirib ketganman. Hozirgacha shu hunar bilan shug'ullanaman deb javob berdim. Har zamonda shu chalg'ituvchi savollar o'g'limga uylanganmisiz? Hali 19 yashar o'g'limga. Nima? Viza tasdiqlandi deganini sezganingizda o'sha ichingizdan nimalardir o'tdimi? Ben keyin bildim uni. Keyin bildim. Farzandim bilan ovora bo'lib qoldimda, men keyin bildim uni. O keyinchalik. Ha, keyin bu yoqqa chiqdik. Keyin o'g'lim, dada, vizamiz tasdiqlandi, endi Amerikaga ketamiz ekan dedi. Ha, endi hozir menda hali birinchi navbatda o'g'limni nimasi menga anaqa bo'ldi-da. Keyin yaxshi keyin nima bo'lib ketdik? Hali o'sha xursandchilikka ulanib, Alloh yo'lingizni ochiq qildi. Ilohi. Ha, Alloh bergani. Hammaga nasib qilsin, ilohim. Bu xabarni mana oila a'zolaringizdan tashqari birinchi oila a'zolaringizdan tashqari desam noto'g'ri bo'ladi. Sizni oilangizdan tashqari emas, sizni oilangizdagimi yoki yon atrofdan kimga xabar berdingiz? Biz green cardda yutib, o'sha green cardasimiz tasdiqlandi degan narsani kimga xabar berdingiz birinchi bo'lib? Birinchi onamga xabar berdim. Onamga xabar berdim. Onam haligi qandaydir anaqa nimada haligi xursandga o'xshamadi-yu, lekin xursandman bolam. Yaxshi mana niyatingga yetibsan dedi. Endi baribir ona baribir farzandi o'zini yonida bo'lishni xohlaydi. Endi farzandi ham bu yoqqa mana misol uchun men Amerikaga bir harakat qilayotganimni ko'rib, bizni ham ko'nglimizga qaraydi ekanda. Masalan, shunaqa ekanda, ona shunaqa bo'lar ekan. Ha, aka. Avvalo Alloh hammamizni ota-onamizga sog'lik, salomatlik bersin. Ilohim, amin. Ilohim. Endi intervyuda yana dalshi davom ettiramiz. Endi shu bilet olib endi qolgan jarayonlarni gapirib berasiz. Mayli. Qaysi chislolarga bilet olganingiz, nimalar qilganingiz shu haqida. Biz endi anaqa bo'lgandan keyin nimaga bordik? Aviakassaga bordim. Biletni ertaroq olib qo'ysangiz arzonroq bo'lar ekan.
Uni ichida bitta tekin maslahatnoma aytib ketaman. Tekin maslahat, life hack deyiladi. Life hack. Bu nima bo'lgandan keyin birinchi o'rinda bir qator odamlar o'zini sog'lig'iga bir e'tibor berib, davolanadigan bo'lsa davolanib, o'sha viza tasdiqlangandan keyin agar bir qator tishlarini bir nima bo'lsa remont qiladigan bo'lsa remontlar qilib olgani yaxshi ekan. Amerikada chunki juda ham tish doktoriga uchrashlar juda ham qimmat hisobida hisoblanadi. Bizni o'zbek vatandoshlarimiz kelgandan keyin albatta O'zbekistonga borganda tishlarini to'g'irlab kelishadi. Biz ham o'sha fikrga qo'shilgan holatda siz ham tishingizni men ham oilaviy bir qator haligi hammamizni kimni tishida muammosi bo'lsa, bir nima bo'lsa, hammasini og'rimayotgan bo'lsa ham bir qator davolatib yubordim. Malades. Hammasini bir qator davolatib, tish qo'ydiradiganlarga tishlarni qo'ydirib, tayyor qilib, shu doktor bilan gaplashgan holatda vaqtini bilib, qachon bizni nimamiz muolajamiz tugashini. Shunga qarab turib bilet oldim. 13-martga. 13-martga bilet oldim. Endi bu sizga yordam bergan firmalarga minnatdormisiz? Ya'ni shu sizga yordam bera olishdimi? Hozir menga yordam bergan firmalardan aytadigan bo'lsak, birinchi o'rinda mana Amerikada O'zbeklar kanali a'zosi Abdug'ofir juda katta yordam tegdi. Undan keyin mana sizlarni Azizbek, sizni, Mirzohid, mana Bezodbek, yana hozir Ibrohimjon ukamga rahmat. Mana kelganimdan beri birga o'zi ko'p yonimda bo'ldi. Ukamga rahmat. Men qolgan mana yana ismim mana Anvarjon, bu yerda mana Ziyodulla, yana ismini aytmayotganlarim bo'lsa xafa bo'lmasin. Hozir hayajonda men esim kelmayapti. Mana nimadagi guruhdagi bolalar hammasiga katta rahmat, juda katta yordam qilishyapti menga. Aka, bu guruhdagi bolalar deganingizni biz yaqinroq tanishish uchun Amerikadagi o'zbeklar kanalida Telegram kanali bor. O'sha Telegram orqali chatda gaplashib tanishgan do'stlaringiz, to'g'rimi? Shu Amerikadagi o'zbeklar kanalini Telegram kanalida tanishganman bular bilan. O'zi shunaqa Telegram kanali bor. Shu kanalda tanishib, bu kanaldagi bolalar ham samimiy bolalar ekan. Ular bilan bari bilan aka-uka bo'lib ketdi. Mana vaqtda ham birga yuribmiz endi hozir. Mana damda olib. Yaxshi, rahmat sizlarga ham. Alloh rozi bo'lsin. Endi Amerikaga kelishingiz, mana kelgan paytingizdan boshlanib qanday kirib keldingiz, kelganingizda savollar bo'ldimi, yuklar haqida, aeroportdagi jarayon haqida gaplashib, keyin bu yoqqa Filadelfiyagacha bo'lgan holatlarni gaplashamiz. Endi hozir mana bilet olgan paytim men o'zimizga alohida joy sotib oldim, chaqaloqimiz borligi uchun. Alohida oldi o'rindan joy sotib oldim. O'zbek havo yo'llaridan, O'zbek havo yo'llaridan. Shu kichkina bolasi bor odamga maslahatim, joy sotib olgani yaxshi ekan. Unaqa qimmat ham emas ekan. Qancha farq qildi? Hozir bu yerdan joy sotib olishimiz qancha bo'ldi? Joy sotib olishimiz u keyin bitta qo'shimcha bagaj olishimiz 1 million 400 mingga bordi-da. Ya'ni $110 atrofida. Shunaqa $100, $110 atrofiga bordi. Bitta qo'shimcha bagaj 23 kilolik va bitta o'zimiz xohlagan oldi keng, chaqaloq qo'ysa bo'ladigan joydan joy oldik. Shunaqa. Hamma nimamiz hisoblaydigan bo'lsa $3200 ga 6 kishiga nima oldik-da, shu joylari sotib olishlari bilan $3200 bo'ldi. Aeroport haqida gaplashayotgan edik. O'rtada bir pauza bo'ldi. Endi xudo xolasa shu chatda tanishgan do'stlaringiz, akalaringiz, ukalaringiz, o'zi основной ukalaringiz bo'ldi hammasi. Ukalaringiz bilan ko'rishib, aeroportda ukangiz kutib oldilar. Azizbek, yana o'zingiz kutib oldingiz, rahmat. Akamni kutib oldim. Keyin mana aeroportdan tushdagi tasavvurlar deymiz-ku, Amerikaga keldik, mana Nyu Yorkka keldik, qo'ndi.
o'sha qo'nishgan paytda ham sizda bir ozgina suhbat bo'ladi. Suhbat bo'ldi. Bo'ldi, ha, suhbat bo'ladi. Haligi sariq papka deyishadi. Konvert. Ha. Shu haqida. Endi mana nimaga kelganingizdan keyin aeroportda o'sha qo'lingizga sariq papkani ushlab olsangiz, o'zi nimalar ko'rsatma berar ekan. Sen bu yoqqa yur, sen bu yoqqa yur deb o'zi aeroport xodimlari qo'lida sariq papkasi borlarda alohida yo'nalishga kirgizib yuborar ekan. Green karta yutgan sariq papkasi borlardi. Endi green kartasi qo'lida borib, prosta O'zbekistonga borib kelganlar alohida boshqa joydan kiryapti. Biz endi chunki bizga social uchun, green karta uchun hali pechat pasportimizga pechat urib berish kerak ekan. Shuncha alohida bu yoqda boshqa oynadan kirib, bizni nimalarga pechatlarni urib shu yerdan chiqarib. O'sha ko'pchilik biz endi haligi suhbatlar davomida eshitamiz. Sariq papkada agar siz oldingi holatda adresingizni almashtirishingiz ham mumkin. Shunaqa deb aytishadi. Adresni yozib olib, o'sha o'tayotgan paytingizda boradigan adresingizni aytsangiz, o'shanda o'zlari almashtirib, social security, green kartangizni o'sha manzil bo'yicha yuborishar ekan. Endi sizda manzilingiz aniq bo'lganligi uchun sizdan u savollar menimcha faqatgina boradigan adresingizni so'rashdi, и все. So'radi, shu adresmi dedi. Ha, shu adres dedim. Bo'ldi dedi. O'sha shuni yozib oldi. Endi shu yerda bitta gapni aytib o'taman. Masalan, chaqalog'i borlar, kalaskasi bo'lsa, bolasini kalaskasi bo'ladigan bo'lsa, u kalaska bagaj hisoblanmaydi. Bemalol to'lanmaydi. Og'irlik hisobida o'tmaydi. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Faqat yig'ishtiriladigan kalaska bo'lsa bo'ldi. U butun yig'ishtirilmaydigan kalaska bo'lsa, lekin chiqarmaydi ekan. Chiqarmaydi. Ha, yig'ishtiriladigan kalaska bo'ladigan bo'lsa, bemalol farzandinglar kalaskaga solib, o'sha samolyotgacha kelasizlar, samolyotni kirayotganinglarda shitdan yig'ishtirib bersanglar, alohida uni olib qo'yishadi. Ha. Unga lekin alohida sizga anaqa beradi, chek beradi. Ha. Samolyotdan tushganda esdan chiqmasa, chekni ko'rsatib kalaskani olib olish. Ha, biz esimizdan chiqib qolib, uncha muammo bo'ldi. Biz haligi kalaskani olmay chiqib ketib qolibmiz. Qaytib kirishimizda kirgizmasdan, keyin yaxshalik yanimizda cheki bor edi, chekini ko'rsatuvdik. Shu yerda turgan bitta ofitser xalqqa berdi. Xalqqa berdi, kirib kalaskamizni olib chiqib berdi. Ha. Endi Filadelfiyaga kelishingizdan oldin men bilgan xabarlarga ko'ra, sizga Abdug'ofir aka va yonidagi yaqindagi insonlar sizga uy, kvartira olingan, siz kelishingizdan oldin. Ha, sizlar. Ya'ni sizlar Mirzohid, Abdug'ofir, albatta. Endi Ibrohimjon, o'sha uyga keldingiz, uy narxini nech pul va nech pul to'ladingiz? Uy qanday, qaysi shaharga keldingiz? Filadelfiya shahriga keldingiz. Filadelfiya shahriga keldim. Filadelfiya shahriga keldingiz. Endi bu yerdagi zip kod bilan aytilar ekan, 19154 zip kodga keldik. Bu kelib tushundik biz ham, ungacha tushunmardik. Hali Waterway'da 1954 zip kodga keldik. Uyni narxiga keladigan bo'lsak, $1584 ekan oylik to'lovi. $1584. Necha xonali uyingiz? 2 xonali. 2 xonali. Ha, 2 xonali uy. Bizda o'zimizni O'zbekistonning sharoitiga hisoblasa 3 xona hisoblanadi u. Bu yerda endi katta mana studiyasi, oshxonalari hisoblanmaydi ekan. Faqat yotoqxonasi xonaga hisoblanar ekan. Bu juda ham yaxshi. Oilaviy hammalarga yetdi. Ha, yetdi, bemalol yashayapmiz. Ha. Endi biz eshitdik, biz ham постоянный har doim to'g'ri, постоянный men o'sha yo'lda gapirib yordim. Har doim Abdug'ofir aka kanalida ko'rib turamiz. Abdug'ofir aka bu yoqdan Ibrohimjon videolar tashlab turadi Telegram kanallarga. Pravalarni oldinglar. Ha, pravani oldik. Mana biz kelganimizga bir hafta bo'lganda socialimiz keldi. Social security degan narsa, endi bilmaganlar uchun bu yerda Rossiyadagilar работа разрешение degan narsa bo'ladi. Shunga o'xshagan inini. Shu inini eng asosiy sizga kerak bo'ladigan narsa shu narsa ekan. Shu bilan ko'p ishingiz bitar ekan.
bir haftada socialimiz keldi. Keyingi haftaga green kartamiz keldi. 15 kunda kelganimizga 15 kun bo'lganda green kartamiz keldi. Socialimizni oldik. Ha, socialda oldik. Socialda olgandan keyin bitta nimadan bank karta ochtirdik. Bank karta ochtirgandan keyin uyingizga xat bo'lib kelar ekan u. Keyin bitta Amazondan bitta narsa zakaz qildik. U ham uyga xat olib keldi. Shu bilan ikkita bil qilib, endi tushuncha bo'yicha xat qilib, uyingiz adresingizga kelgan xat bo'yicha Shu adresingizda siz o'sha joyda yashayotganligingiz haqida tasdiqlanish xati hisoblanadi. Shu bo'yicha permit olgani bordik. O'zbekistonda savollarga tayyorgarlik ko'rib kelgan edik. Shu pravani savollariga kirib, birinchisida ozgina tushunmovchilik bo'ldi, yiqilib chiqdik. Ertasi kuni kirib, permit olib chiqdik. Ertasiga ekzamendan o'tib chiqdinglar va keyin vojдение bo'ldi, adashmasam. Vojдение bo'ldi. Shanba permit olgan bo'lsangiz, seshanba kuni vojдение bo'ldi. Vojдениеdan o'tib pravalarni oldinglar. Ishni ham boshlabsizlardi, deyishgandek bo'ldi. Shunaqa. Dastavka xizmati Durdashda. Durdashda dastavka xizmatida endi asosan o'g'lim ishlayapti. Siz yordam berib birgalikda. Men hozir ozgina yordam berib turibman, haligi endi babi yosh. Tajribalaringizga tayangan holatda o'g'lingizni o'rgatib turibman. Shu o'g'lim bilan birgalikda shu ishni qilyapmiz hozir. Endi bu yerda mana o'zi bilasiz, ishlamasa bo'lmaydi. Eng qiziq savol, birinchi topgan pulingiz necha pul bo'ldi? Shu Durdash dastavkada birinchi kun, ya'ni mana shu biz bugun shu pulni topdik deb kirgan kuningiz. Birinchi topgan pul mana Durdashim meniki obeddan keyin bir 2-2,5lar atrofida ochildi. Endi biz bir kun oldin nima qilib qo'ygandik, uстановка qilib qo'ygandik. Ochilishini kutish kerak. Ertasi kuni obeddan keyin ochildi. Peshindan keyin ochildi. 2,5 uje duoda qilib ishni boshladik. Soat 5 da ish boshladik. Mashallah. O'zi kech bo'lganda 5 da boshladik. Kechroq bo'lganda boshladik. Endi ro'zalik uchun ertaroq qaytdik. Necha soat ishladinglar? 8:30da to'xtatdik. Chunki endi og'izlarimizni ochib olgan edik-ku, lekin iftorga borishimiz kerak edi. 3,5 soat ishladinglar. To'liq 3,5 soat ishladik. To'liq 3,5 soat. 3 soat ishladik. 3 soat hozir 3 soat ishlabmiz. Necha pul ishladinglar? $52 ishladik. $52 ishlashgan. Hisobda bir $16-17 to'g'ri kelsa kerak. Shunaqa, birinchi kun $52 ishladik. Ertasi kuni 100 sal ertaroq chiqdik. Ertasi kuni uje peshinda o'qib chiqib ketdik. Ertasiga peshinda o'qib chiqdinglar, to'g'rimi? Ketdik, Ertasi kuni keyin $126 ishladik. $126. Bular erta hisoblanmaydi, hamyurtlar, vatandoshlar. Erta hisoblanish bu 7-6da ertalab chiqilsa, o'shanda erta hisoblanadi. Yo'q, u birinchi kundan ko'ra ertaroq. Birinchi kundan ko'ra ertaroq. To'g'ri. Undan ko'ra 3-kuni yana ham ertaroq chiqdik. 3 kunga. Haligi 3-kuni 2-kundan ham ko'ra ertaroq chiqdik. Ya'ni 10:30da chiqdik. Biz boradigan yerimiz 40 minutlik yo'l. Borib, shu yerda ish boshladik. Shu 11dan o'tganda boshladik. U kuni sal kechroqgacha ishladik. Bir 11largacha ishladik. 11dan 11gacha desak ham bo'laveradi. 12 soat ishlagan. 12 soat ishladik. $180dan oshiqroq topdik. Juda yaxshi. Shu bilan kirib ketdik. Keyin shunda bildim, o'rtacha endi biz hali yangi, mana endi bu yerdagi Durdash sistemasini tushuntiradigan bo'lsak, yangilarga ozroq zakazlar, uzoqroqqa kam pulli zakazlar berar ekan. Hali platinum degan anaqa chiqib bo'lgandan keyin o'zini darajasiga chiqqaningizdan keyin, daraja chiqqandan keyin mayli ozroq, lekin puli ko'proq zakaz berar ekan. Men shunda bildimki, o'rtacha ertalabdan kechgacha bir 12 soat, 14 soat ishlab beradigan bo'lsangiz, $200-300 atrofida pul topsa bo'lar ekan bir kunda. Bir kunda 200-300 atrofida topsa bo'ladi. Endi ishlashingizga bog'liq. Ishlashingizga bog'liq va
tajribangizga nima Xudoyim bergan platina rizqimizga nimalarga bog'liq. chiqqandan keyin Allohning bergani bergan, baribir. ha. Aka mana Xudo xolasa ishlab joyiga tushib ketdi inshaalloh. Mana endi sizni O'zbekistondan kelib bu oson ish emas. Hamma qiyinchiliklardan o'tib mana endi niyatlaringizga o'tamiz. Mana bugun hayitimizni 2-kuni. Xudo xolasa mana Do'stlar davrasida do'stlar davrasida yig'ilib o'tiribmiz. Xudo xolasa. Ozgina shovqinlar ham bo'lib qolyapti. Shu shovqinlar uchun ming bor uzr. Endi ichimizda yoshlar ham bor, yosh kattalar ham bor. Hamma hazil-huzul qilib bir-biri bilan dam olyapti. Biz ham shu fursatdan foydalanib ozgina bir video qildik. Intervyu qilyapmiz. Mana Xudo xolasa 2025da may oyida inshaalloh Green Card o'ynaganlarimiz, muxlislar, bizni qadrdonlar o'ynagan. Hamma intizor kutib o'tiribdi. Shu 5-mayda, 4-5-maylarda javob chiqadi. Inshaalloh sizga o'xshab bu vatandoshlarimiz ham yutib kelishini so'rab qolamiz Allohdan. Amin. Duodamiz. Sizni ham bir o'zingiz bir tilaklaringiz bo'lsa, bir gapirib qo'ysangiz. Endi ilohim niyat qilganlar, Allohim niyatiga yetkazsin. Shu Amerikani orzu qilib kelaman deganlarga yutuqlar chiqib, shu yillarga kelib rizqini shu yerda nasibasini yeb ketish Allohim nasib qilsin. Barcha yurtdoshlarimizga shu niyat qilib, shu maqsadda yurganlarga avvalosi xayrlisi bo'lsin. Xayrlisi bo'lsin. Xayrlisi bo'lsin. Kelsa ham, kelmasa ham xayrlisi bo'lsin bu yerga. Endi bu nimalarga ham tilagim, ham bir maslahatim Green Cardda yutuq chiqdimi? Birinchi o'rinda bu so'zni biz ham eshitganmiz boshqalardan, lekin e'tiborsiz qo'ygan ekanmiz shuni. Asli buni e'tiborsiz qo'yib bo'lmaydi ekan. Til o'rganish kerak ekan. Til. Amerikadagi eng ko'pchilikning qilgan xatosi kelishdan oldin til o'rganib kelmasligi. Ha, shunaqa ekan. Shu qiyinchilik bor. Biz ham o'zimiz ham shunday. Hech ko'pchiligimiz o'rganmasdan xato qilamiz. O'sha bo'sh vaqtimizni kelgandan keyin ishga kirib ketib, ish bilan ovora bo'lib, o'rganishga vaqt topolmay qolamiz. Shunaqa. Biz ham hali ko'rib, ha endi bular gapiryapti, borib u yerda shu haqiqiy inglizlar hayotiga kirsak, tilni oson o'rganamiz derdik. Bu yerda lekin unaqa bo'sh vaqtni o'zi bo'lmaydi ekan. Bo'lmaydi ekan-a? Bo'sh vaqt bo'lmaydi ekan. Unaqa siz o'sha o'rganaman deb uyga kelasiz-ku. Uyga kelib u paytda o'rganadigan bo'lmaysiz ekan. Bu holat shu ibodatingizga qilsangiz ham pergo'sa ba'zilar qazo bo'lib qoladi ibodatlar. Haligini qilsangiz ham shunga zo'r kuch topasiz ekan. zo'r kuch topasiz. Endi suhbatimizni, intervyumizni yanagi dasturlarimizda Xudo xolasa yana bir intervyu qilamiz inshaalloh. Chunki siz bu yerdasiz, siz bilan ko'rishib turamiz. Xudo xolasa. Muxlislarimiz ham siz hayotingizni, qilinayotgan ishlar haqida. Endi bu oz muddat ichida shunchalik Xudo xolasa yana davomiylik bo'lib, yangiliklar bilan intervyu qilamiz. Mana shu sizlardan bitta like bosib, podpiska qilib, nima bo'lishni, a'zo bo'lishni unutmanglar. Qo'llab-quvvatlanglar. Ana akamiz ham shu har doim men intervyu olaman desam, yo'q demaydilar. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Sizlarga omad tilaymiz. Xudo xolasa. Men haligi ko'p vatandoshlarimizga aytaman, shu so'zim shunday. Amerika hamma uchun biz o'zbeklarimiz qancha ko'p bo'lsa, biz xursandmiz. Biz haligi nima emas, bu dunyo hammadan qolgan. Shunaqa. Kelinglar, juda ko'p millatlardan juda ko'p. Biz juda ham kammiz hisobida kiramiz. Sizlarga maslahatimiz iloji boricha Allohga tavakkal, Green Cardni o'ynanglar, umidsiz bo'lmanglar. Bugun chiqmadi, yana bu yil chiqmadi, yanagi yil bunga jahl qilishni keragi yo'q. Bu yolg'on o'yin emas. Mana yolg'on emasligi o'zimizda isboti. Hamma yutib kelyapti. Endi qonuniy Green Cardga ega bo'lish juda ham yaxshi baxt. Har tomonlama ishga kirishga,
yo'l yo'riq topishga, O'zbekistonga kelib ketishga bu eng oson yo'l. Shunaqa. Shunaqa. To'g'rimi? To'g'ri. Xayrlashamiz, sog' bo'linglar. Rahmat kattakon. Yana keyingi intervyularimizda gaplashamiz. Xudo xolasa bu yog'i shunaqa keyingi bo'layotgan voqealar haqida ham Xudo xolasa sizlarga davom ettirib xabarlarni berib turamiz. Hammanglarga katta rahmat. Like, podpiskalarni bosaverasizlar. Rahmat aka. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat sizga.